Yopib qo'ygan boshlanamiz. BMW olib qo'yganmiz. Bu yerda patologini kolonkalarni alishtiramiz. Patolog перетяжка bo'ladi. Equinox kecha zikri to'liq oldi qismi orqa tarafdagi burunlarni qilib olganmiz. Xudo xolisa topshirdik. Equinox. Bundan keyingi mashina bu burun bo'ladi, shumka bo'ladi. Keyingi mashinamiz Spark. Spark kichi boshlangan. Oga xudo xolisa buni topshirib olamiz. Trekkeri yakuniy qismi hop, alishtirib, shumkani o'zgartirdik, kolonkalarni o'zgartirdik, shumkani yig'dik, avtokarpet qo'yib yubordik bu yoqqa. Barlarni shtekilligi to'g'rilaymiz. Patologda ovozlari bor ekan, mana auksi alishtiramiz. Qolgan mana shu hamma mayda chuyda ishlar bor. Bu yerda ximchiskani ishi, ximchiska o'sha o'zining ishi bilan davom etyapti. Xudo xolisa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Uni ishlatilgan yo'q, o'zimizniki. Qarang, mana shunaqa yumshoq gubka ishlatamiz. Mana bunaqaga tuxumli sho'tkalar ishlatamiz. O'zini vastan olishi premiumlaridan.